Yana bir juda kerakli nima savol zapret haqida. Mana ko'p hollarda ana shu Rossiyaga kirishga taqiq qo'yiladi. O'z-o'zidan shu qonunni buzgani uchun, yo'l qo'ygan xatosi uchun. Mana shu zapretdan chiqish uchun qanaqa ishlarni bajarish kerak? Endi nima qilaylik? Hozir men birinchi zapret kitob kiruvchi sabablarni qisqacha aytib o'tsam, undan keyin bir buni ochish yo'llari haqida bir gaplashsak. Rossiya ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi kodeksi 18.8, 18.9 moddalari mavjud. Ana o'sha yerda Rossiyadagi mehnat migratsiya qonunchiligini buzish, ya'ni o'sha hujjatlarsiz ishlash, registratsiya ro'yxatidan o'tmaslik, rasmiy ishda ishlamaslik, shunga o'xshagan sabablar uchun fuqaro, chet el fuqarosiga nisbatan Rossiya hududidan chiqarib yuborish jarima solinadi 5000 dan 7000 gacha, undan tashqari Rossiya hududidan majburiy chiqarib yuborish deydi, выдворение deb qo'yadi. Shuni olib kelishi mumkin. Bu narsa 5 yilgacha Rossiyaga kirishga zapret qo'yish olib keladi. Bundan ko'pchilik xabari yo'q. Ko'pchilik telefon qiladida, bizni mana sudga olib bordi deydi, qo'limizga qog'oz berdi, 5000 jarima to'lasin deb aytdi deydi. Men aytamanki, siz o'sha 5000 jarima yozilgan joyda o'qib bering menga. S administrativniy vdoyerim degan jumla bormi yo'qmi? Agar shu bo'ladigan bo'lsa, sizni o'sha deport qilgan, haq til bilan aytgan deport qilingan, sizda 5 yilgacha Rossiyaga kira olmaysiz endi. Deb aytaman. Bundan ko'pchilik xabari yo'q. Bu bittasi, ya'ni kim o'sha hujjatlarsiz yurish. Ikkinchisi, undan tashqari o'sha 27-chi modda bor, Rossiya kirish va Rossiya chiqish to'g'risidagi qonunda 27-28 moddalari bor. Ana o'sha moddalarda Rossiya kirishga taqiq qo'yish olib keluvchi sabablar ko'rsatilgan. Endi ular juda ham ko'p, lekin asosiylari bizni fuqarolar bilan bog'liq muammolar asosiylari o'sha oxirgi 3 yil ichida 2 marta ma'muriy huquqbuzarlikka tortilganligi. Ya'ni mana o'sha mavjud javobgarlik tortilganligi, ya'ni u har qanday o'sha transport vositasini boshqarish bilan bog'liq bo'ladimi yoki boshqa bir bog'liq bo'ladimi, nimaki shunaqa ma'muriy javobgarlik tortilgan bo'lsa, shuni soni 2 ta bo'ladigan bo'lsa, 3 yilgacha Rossiyaga kirishga zapret qo'yish mumkin. Undan tashqari 90-180 degan qoida bor. Biz shu qoida bo'yicha ana 2014-yil 1-yanvardan kuchga kirgan bo'lsa, shu qoida buni tushuntirishimiz juda qiyin bo'lyapti fuqarolarimizga. Ko'p uni video ham qildik, maqola qilib ham qo'ydik. 91-80 qoidasiki, ilgari biz fuqarolar shu patent to'lamaslik uchun, patentni rasmiylashtirmaslik nima qilishardi? Har 3 oyda bir chegaraga chiqib borib kelishardi. Chegaraga borib kelib, registratsiyadan o'tib, yana yurishardi. Shu narsa mumkin emas hozir. To'xtatilgan. O'tadigan. Agar shunday qilinganki, oxirgi 6 oy, ya'ni 180 kun ichida 90 kundan ortiq patentsiz RVP-siz, vidnashitilsvasiz, yoki biron joyda o'qimasdan, rasmiy o'sha kunduzgi bo'limda o'qimasdan, yoki biron bir joyda bir rasmiy davolanmasdan, Rossiyada 90 kundan oshib yurish mumkin emas. Hammasi bo'lib. Masalan, 180 kun ichida 10 marta chegaraga borib keldingiz, shularni hammasini qo'shganingizda 90 kundan oshib qolgan bo'lsa, va sizning patentingiz bo'lmasa, bir shu 90 kundan oshib yurishga sizni rasmiy asosingiz bo'lmasa, sizga 3 yilga zapret qo'yiladi. Shuning uchun ishlagani borganlar albatta patent qilishlari shart. Agar ulgurmagan bo'lsa, chiqib ketib, yana 3 oy o'tkazib, keyin qaytib kelishlari kerak. Ya'ni kim Rossiya 90 kun yurdi, bes patent. Endi chiqib ketish kerakda, yana 90 kun yurib chetda. Undan keyin Rossiya qaytib kelish. Agar shu narsa qilinmasa, zapret qo'yiladi chunki. Masalan, haligi muhim asoslardan bittasi, uni ko'pchilik bilmaydi, tushunmaydi. Bu tushunmaslikning sababi ham Rossiyaning o'zida ham ozgina davlatlar tashkilotlarida ayb bor. Mana 2014-yilda kuchga kirgan qonun o'zi aslida kiritmaslik kerak Rossiyaga. Haligacha chegaradan odamlar kiritib yuribdi. Ya'ni kim chegara xizmati aytyapti, bu bizning muammoimiz emas. Migrant o'zi hisoblab yurish kerak qancha yurganini deyapti. Lekin vaholanki boshqa bir har xil hududlarda, masalan Moskva viloyatida shunaqangi shu qoidani buzgan fuqarodan registratsiya qabul qilinmayapti, hujjat patent qilinmayapti. Moskva shahrida bo'lsa, qabul qilinyapti, bemalol patent berilyapti, registratsiya berilyapti. Shu sababdan odamlarda ozgina chalg'ish bor. Biz shunaqa tushuntirganmiz, aytishadiki, ha mana bizni qo'shnimiz yuribdi, bir yildan beri chegaraga chiqib keldi, o'sha Toshmanjon. Toshmanjon degan gapdi. Endi bu yerda yana bitta muammo bor. O'sha taqiq qo'yish protsedurasi bor. O'sha men aytib o'tgan CBDUK bazasida shunaqa ma'lumot yig'ib boriladi va sekin asta shunaqa qonunni buzgan fuqarolar haqida ma'lumotlar migratsiya markazini xodimlariga yuboriladi. Migratsiya markazi xodimi keyin bitta-bitta ko'rib chiqib, agar qonunni buzgan bo'lsa, har bitta fuqaro uchun alohida Rossiya kirish taqiq to'g'risida qaror qabul qilish kerak. Endi agar 10 millionlab migrantlarni borligini hisobga oladigan bo'lsak, o'sha migratsiya markazini, migratsiya bo'limining xodimlari ulgurmayapti shu narsa. Taqiq ulgurmayapti. Shuning uchun, masalan, siz qonunni bugun buzgan bo'lishingiz mumkin, sizga zapret 1 yildan keyin qo'yilishi mumkin, yoki 1.5 yildan keyin qo'yilishi mumkin. Lekin
lekin tezroq bo'lishi mumkin-da. Bu endi shunaqa bir peshona dedik-ku, shunga o'xshagan narsa. Lekin qonunni buzgan bo'lsa, sizga apel qo'lishi yo'q bo'lishidan ko'ra ko'proq. Shuning uchun iloji boricha qonunni buzmasa, yurilsa yaxshi bo'ladi. Shunaqa narsalar bo'lmaydi. Ana endi mana shu deport qilinib taqiq qo'yilgan. Taqiqdan qanday chiqish haqida ham ma'lumot bersangiz. Endi taqiqdan qanday? Mana buning ikkita aloqasi bor-da. Birinchisi masalan sud orqali budvariya bo'lib taqiq qo'yildi. Ikkinchisi shu qonunchilik buzganligi uchun taqiq qo'yildi. U sud qabul qilmadi, buni biror-bir davlat tashkiloti qabul qildi. Birinchi navbatda iloji bo'lsa Rossiya kelishdan oldin o'zlarini bir tekshirishlari kerak. Mana hozir ilgari FMS deydi, yerli madrasa xizmati, hozir mana Ichki ishlar vazirligi o'tdi. Ularning saytida shunaqangi servis bor. Biz migrant mobil dasturini ishlab chiqqanimizda ham shu servisni qo'shganmiz. Lekin u yerda birinchidan bir oyda bir yangilanadi ma'lumotlar. Ikkinchidan taqiq sababi muddat qo'yilmaydi. Faqatgina taqiqni bor yo'qligi qo'yiladi. Eng to'g'ri yo'l mening fikrimcha o'sha Ichki ishlar bo'limining saytida veb qabulxonasi bor. Shu yerga o'zini o'sha pasportini tajribalari bilan ariza yozib, tekshirish so'rab yozilsa, 15-20 kunda javob keladi, rasmiy javob keladi sizga nisbatan Rossiyaga taqiq bormi yo'qmi. Undan tashqari hozir mana biz bilet olgan paytda 3 kuni aeroportda ham aytishyapti, ya'ni kim Rossiya chegara xizmatidan o'sha uchib turgan fuqarolar ro'yxati bo'yicha ko'rib chiqilib, agar biror-bir fuqaroga nisbatan Rossiyaga taqiq bo'lsa, oldindan ro'yxat yuborilyaptiki, bu fuqarolar uchmasin. Ularga nisbatan taqiq bor degan narsalar bo'lyapti. Bu narsa o'zimiz ko'rdik. Undan keyin agar taqiq qo'yilgan bo'lsa, taqiq sababini o'rganish kerak. Birinchidan yaxshi yurist topish kerak. Muammo shundaki, taqiqni ochishga bo'lgan asoslar juda ham kam. O'zi bir 3-4 ta asos bor. Agar shu asoslar bo'lsa, mana shular haqiqiy ishonarli asos. Bularda eng asosiylaridan birinchisi Rossiyada yashovchi yaqin qarindoshlardan birini borligi. Ya'ni Rossiya oila kodeksi bo'yicha yaqin qarindosh deb ota-ona, farzandlar, aka-ukalar, opa-singillar va bobo-buvilar hisoblanadi. Ya'ni amakisini o'g'li, tog'asi, pochchasi, xolasi bular yaqin qarindosh hisoblanmaydi. Agar shulardan birontasi Rossiya fuqarosi bo'lsa, shu asosda taqiqni ochishga harakat qilish mumkin, shu asos bo'ladi. Undan keyin keyingi yana bitta asos sizga nisbatan taqiqni noqonuniy qo'yilganligi. Bir adashibmi, noqonuniymi, bir qanaqadir siz xato qilmagansiz, qonunni buzmagansiz, qo'ying. Unaqa holatlar ham ko'p bo'ladi. Ko'pincha o'sha ism familiyada bor harflardagi muammolar sababli xato yozilganligi bilan, ba'zida shu Rossiyadagi ichki ishlar organlarining xodimlarini bizga fuqarolarga nisbatan nima deydi, noxolis munosabat bilan bog'liq bo'lgan sabablar bilan bo'lib qoladi shunaqalar. Shulardan agar sizda noqonuniy qo'yilgan bo'lsa va sizni noqonuniy qo'yilgan isbotlash imkoniyati bo'lsa, shuni shun bilan harakat qilib ochsa bo'ladi. Keyin Rossiyani rasmiy o'sha oliy o'quvlarini kunduzgi bo'limlarda o'qiyotgan talabalarga ham shunaqangi ochish imkoniyati bor. Ya'ni siz talabasiz, kunduzgi bo'limda sizga ham shunaqa zapret qo'yilsa, ochish imkoniyati bor. Keyin to'rtinchisi asosiylaridan bittasi bu Rossiyada davolanish ehtiyoji borligi. Ya'ni kim shunaqa bir kasallik bor, faqat Rossiyada davolanadi. Shu bo'yicha Rossiyadagi tibbiy markazlarda bir nima deydi, hujjati bo'lsa, rasmiy ma'lumotnoma bo'lsa, shu asosda ham ochish mumkin. Bundan boshqa yana qo'shimcha asoslar bor. Ya'ni kim masalan o'sha jazoni juda ham murakkab nimaligi, nima deydi, o'ta qattiqligi, ilgari qonunni buzmaganligi, birinchi marta qilganligi, boshqa narsalar bor. Lekin bular bu narsani xolasa sud qabul qiladi, xolasa qabul qilmaydi. Bu narsani yuzma-yuz aytib bo'lmaydi. Shuning uchun yaxshi yurist topishga harakat qilish kerak va yuristdan so'rash kerak. Siz menga yordam beraman deyapsiz, nima asosda ochmoqchisiz? Meni qaysi asosga tushyapmanki, menga yordam beryapsiz? Agar siz to'rtta asosga ham tushmagan bo'lsangiz, bilingki, u yurist sizga hech qanaqa kafolat bera olmaydi. Shuning uchun shundan kelib chiqish kerak. Hozir ko'pchilik yuristlar, yuristlarda ham har xillari bor, insofligi bor, insofsizi bor. Ay, kelingiz, ochib beramiz deydi. Yuristlar odatda o'sha suddagi ishni yutib chiqsa ham, yutmasa ham shu haqqini oladi. Bu haqda albatta u bizni migrantlar uchun ozgina pul emas, kichkina pul emas. U ozgina vaqt sarflab, bir oymi ikki oy vaqt sarflab qatnashadi sudda, boshqa qiladi. U narsa albatta ochilmaydi, lekin o'zini pulini oladi, talab qiladi. Shuning uchun insofli, yaxshi yuristlar topish kerak va so'rash kerak. Nima asos bilan siz menga ochmoqchisiz? Yaxshilab o'rganish kerak. Bu begonadagi keyin bitta narsa, endi bizni qanday deydi, huquqiy nigilizm deydi, bizda institutga ba'zi tushunsizlarda aholimizda shunaqangi noto'g'ri tasavvur borki, yuristlar, advokatlar bular bir qanday qonunshunos emas yoki huquqshunos emas, bular bir sudya bilan mijoz o'rtasida bir o'rtakash vositachi. Vositachi degan bir tushuncha paydo bo'lib qolgan. Birinchi savol menga savol berishganda zapret ochsa bo'ladimi?
bir yo'li bormi deganda aytamanki, pul berib, pora berib ochib bo'lmaydi deyman. Pul berib, pora berib ochib bo'lmaydi, bu narsani tushunish kerak. Hech qaysi hali biz ko'rmadikki, sud tomonidan yoki bir davlat tomonidan pul berib ochilgan. Shuning uchun bunaqangi narsalarni va'da beruvchi odamlarga ishonmaslik kerak. Bu hammasi firibgar odamlar. Buning orqasida albatta yomon narsalar kelib chiqyapti. Keyin mana yurist topdingiz. Shu yuristga sizni sizga bor hujjatlarni notarial tarjimasini qilib yuborish kerak. Uning nomiga ishonchnoma yuborish kerak va notarial tarjimasini qilib yuborish kerak. Undan keyin kutish kerak-da, shu yurist bilan shug'ullanadi, shu bilan harakat qiladi.